Prezident Shavkat Mirziyoyev Qarshi shahri Oydin mahallasida istiqomat qilayotgan o'qituvchi Dilshod Nabiyev xonadonida mehmon bo'ldi. Xonadon egalari bilan bir piyola choy ustida dildan suhbatlashdi. Marhamat, videoni tomosha qiling. Sizni qiynalganman. Sizni anolardan keyin tadbirkorchilikni yo'lga qo'ydim. Tadbirkorlarning orqasidan ro'zg'or yo'qman. Nima dedi? Ro'zg'orim tinch, barakam bor-da. Xudoga shukr. Ruzlar tinch, yurtimiz tinch. Shularning mashu bor. Ko'z yetmasin oilalaringiz. Bilasizmi, shunday qadriga yetib shukronalik ijolariga qilyapsizlar. Menga mana shundan katta mukofot yo'q. Kirganimdan xursandman, ilohim baxt bermasin. Ballaringizga, to'ylaringizga kelganlaringizga Xudo nasib qilsin. Bizga ham nasib qilsin. Oilalaringizga ko'z yetmasin, yurtimizga ko'z yetmasin. Rahmat sizga. Aziz yurtdoshlar, sizlar uchun ajoyib yangilik. Endilikda siz Jack kompaniyasining O'zbekistondagi rasmiy dileri, Chain Motors kompaniyasidan B kategoriyaga mo'ljallangan 9 o'rindiqli Jack M3 va Jack M4, shuningdek D kategoriyali 11 o'rindiqli Jack M4 avtomobillarini xarid qilishingiz mumkin. Bundan tashqari Jack kompaniyasining sedan va crossover mashinalari ham sotuvda mavjud. Batafsil quyidagi raqamlar orqali ma'lumot olishingiz mumkin. Nima deylar bobojonga? Mustafa o'g'li. Ya. Nima deylar bobojonga? Rambar bobojon. Rahmat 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 bobojon. Rah